Assalomu alaykum qadrli musulmonlarimiz. Quyosh chiqqan kunlarning eng yaxshisi jumadir. Muborak juma barchamizga qutlug' bo'lsin. Aziz musulmonlarimiz, ushbu ayyomda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ko'p-ko'p salovatlar aytishimiz lozimligini eslatib o'tgan holda omadli juma loyihasining navbatdagi g'olibasini izlashga kirishamiz. Abdulloh ibn Abu Vafo radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam juma kuni menga salovatni ko'paytiringlar. Albatta, menga yetkazinglar va men eshiturman dedilar. Shofiy va ibn Moja rivoyat qilishgan. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad. Azizlar, bugun Hilol nashr do'konining kutubxonasidamiz. Hozir bu yerda kitobxonlarimiz kitob o'qish bilan band. Biz esa ularni bezovta qilmagan holda sekingina ko'rsatuvimizga taklif qilamiz ketdik. Usir sizni biroz bezovta qilamiz. Biz Bintu Sodiq kanalidan Omadli juma loyihasidan keldik. Omadli juma loyihasida qatnashishni istaysizmi? Albatta istayman. Biz sizga 3 savol beramiz. Agar 3 savolimizga ham to'g'ri javob berasangiz, Omadli juma loyihasining g'olibasi bo'lasiz. Bir odamning ayblarini o'zi yo'qligida zikr qilish nima deyiladi? G'iybat. Mashallah, juda ham to'g'ri. Endi 2 savolimiz. Islom dinini qabul qilgan ilk musulmon kim bo'lgan? Xadija roziyallohu anha. Endi 3 savolni o'qiyman. Qondagi zararli moddalarni zararsizlantiradigan inson a'zosi qaysi? Nisa. Yo'q, siz o'zingiz topishga harakat qilishingiz kerak. Yana bir bor o'qiyman. Qondagi zararli moddalarni zararsizlantiradigan inson a'zosi qaysi? Bilmadim. Yordam beryozgan. Mayli, sizga bir imkoniyat beramiz. Ushbu imkoniyatimiz orqali siz yaqin insoningizga qo'ng'iroq qilib, javobni topishingiz mumkin. Kimga qo'ng'iroq qilamiz? Kursdoshimga. Biz so'rab ko'ramiz. Alyo, Madina yaxshimisan? Yaxshimisan, senga bitta savol bilan murojaat qilayotgandim, hozir so'rab qolishdi demanda. Javobini bilsang yordam beribor. Qarag'oz ovozda qo'yaman. Eshit. Qondagi zararli moddalarni zararsizlantiradigan inson a'zosi qaysi? Aha, qondagi zararli moddalarni zararsizlantiradigan inson a'zosi jigar. Mashalloh, juda ham to'g'ri. Rahmat ajina. Yetdingiz, demak siz omadli juma loyihasining g'olibasiga aylandingiz. Sizga omadli juma o'z nomi bilan ushbu o'qib turgan kitobingizni Hilol nashr nashriyotidan hadya qilamiz. Siz o'zingiz tanlagan, hozirda mutolaa qilib o'tirgan kitobingiz, ushbu kitobni sizga Hilol nashr nashriyoti do'konidan hamda Bintu Sodiq kanalidan juma tuhfasi o'laroq hadya etamiz. Marhamat. Ana endi siz juma bilan, muborak juma bilan yaqinlaringizni tabriklashingiz mumkin. Avvalambor mana shu Hilol nashriyotini tashkil qilgan barcha mutasaddilarga kattakon rahmat aytaman. Ya'ni insonlarni bilim ma'rifat ulashishga juda ham katta hissa qo'shgan, ayniqsa kitoblarni uyga olib ketib o'qish imkoniyati bizga o'xshagan talabalar uchun juda ham yaxshi ishlardan, savobli ishlardan biri bo'ldi. Aynan mana shu juma bilan avvalambor do'stlarimni, oilamni, kursdoshlarimni, ustozlarimni tabriklab qolaman. Ayniqsa mana shu nashriyotda anchadan beri faoliyat ko'rsatilyapti. Payshanba kunlari kitobxonlik maktabi bo'lib o'tadi. Aynan mana shu Hilol nashriyotida Erkin Malik ustozimiz rahbarligida bo'lib o'tadi. Mashallah, juda ham yaxshi. Albatta, ushbu maktabga barchani taklif qilib qolamiz. Albatta. Jahon ravshan ziyoi ilmdandir. Ko'ngil sofi safoi ilmdandir. Dar haqiqat, klassik adabiyotimizning yetuk shoirasi Anvar Otinning ushbu satrlari ilmli inson hamisha g'olib ekaniga dalolat qiladi. Ko'rsatuvimizning asl maqsadi ham ilm ulashish va bilimlarimizni yanada mustahkamlashdir.
Demak azizlar, bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi jumada ko'rishguncha. Eslatib o'tamiz, siz ham omadli juma dasturi uchun homiylik qilishni istasangiz, ushbu bot orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. Shu bilan birga, ko'rsatuvimizda savollari bilan qatnashishni istovchilar ham quyidagi botga murojaat qilishlari mumkin. Kelgusi jumada ko'rishguncha. Limanda tushib ketaman. Bo'ladim. Bu kameradan bunga o'taman-da, hozir qaysi bir krupniy? Ismingiz nima edi? Sevinch. Hozir nimadir deb yubordim, o'zim ham tushunmay qoldim.